Assalomu alaykum. Bugun 8 kalik bulochkalar tayyorlaymiz. Buning uchun bizga keliq sut kerak bo'ladi. Tuz, shakar, drujja solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Uni ustidan yog'imizni ham solib, yaxshilab aralashtirib olib, chetidan o'tkazilgan unimizni solib, yumshoq xamir qovuramiz. Yumshoq xamirimiz oshib chiqadi bir soatda. Mana yoyib olib, kesib olib, uni tugishni boshlaymiz. Sayskalarimizni qo'yib olib, lech shaklida qilib o'rab olamiz. O'rab bo'lib tugib bo'lgan bulochkalarimizni esa tuxumni sarig'ini yaxshilab surib, ustidan sedanla sef qilib, 180-190 gradusda tepasini yoqib, chiroyli qilib pishirib olamiz. Juda ham mazali va juda ham zo'r yumshoq bo'lib chiqadigan bulochkalarimiz tayyor bo'lib chiqadi. Mana o'zimanda pishib chiqdi. Sizga tayyorlab ko'rishni maslahat beraman. O'rtog'ingizga yuborib qo'yishingizni unutmanglar.